Рядындамын. Сиздерге пастелдердин бааларын тартып көргөзөм. Жастыктардан баштайлы анда. Keng eja, жакшысызбы? Жакшысыңбы? O uchta подушка lar ikkitasi 800 so'mdan. Ham bu xalafay kir mashinaga solib yuvsa bo'ladi. Shunisi 600 so'mdan ikkitasi. Bir jufi. Manalar divan japqichlar, турецкий lar 2800 so'mdan. Manalar bor 3000 so'mdan mana. Pekin Xitoydagi xibishni yuvib qo'llanadigan. Качество si yaxshi. Мына подушка ң түшүп кетти, алып коесуңбу? 1800 so'm. O'dadagilari. Кайсылар? Bular 1800 so'm mana bundalar. Диван жапкычтар. Divan japqichlar, качество si yaxshi. Uyga divanga solganda zo'r turadi. 1800 сом дейт. 1800 so'mdan. Manda летний to'shaklar bor. Ular ikki odamliklar 500. Жайкы жууркандар. Jayqi jurqonlar. Bular bor 700 so'm. 700 сом. Mandaylar bor sheshablari bilan 1100 so'm. 1100 Chekasida сом. bantigi bari 950 so'm, 1000 so'mida tuganib qoldi. Ular o'shanday 500 Jayqi so'mliklar, jurqonlar. jayqi jurqon. Bunasi 700 so'm dedim. Ana bunda ichkarida tuya to'shaklar bor. Bunasi bor 1300 so'm. Качество si yaxshi. Ananisi bor, o'zidan aromat hidi keladi eja. Аромат. Bunisi 1500 so'm, 1,5 ming so'm. Ana tuya to'shakda ham ikki xili bor bunasini ham. Mana unisi O'zbekistonniki 1500 so'm. Mana uchovsi Pekinniki 1900 so'm. Original. Manalar Gucci ko'rpalar 1800 so'm. Nergacha? Mana elegant ko'rpa 1400 so'm. Bular хлоповербичи? 2000 so'm. Хлопофайбер yaxshi. Ular ham 1700 so'mdan sheshatlari. Mana Lebed 1200 so'm ekan. Одеяло lar 1350 so'm. Bambuk yaxshi одеяло lar. Mana ko'rpalar 1700 so'm qalin. Одеяло lar 2000 so'm qalinlar. Mana sumkam ichida sheshablari bilan Lebed xalafay ko'rpalar bor 2,5 ming so'm. Качество si so'm. Mana sheshablar. Mana Allana degan fosfor sheshab qorong'ida yonadigan расцветка lari bor 1300 so'm shular. Качество si o'ta yaxshi material. Mana Kartexlar Түркиябы бул? 1550 so'm. Бардыгы Pekindik. Пекиндики. Pekinniki yuvib qo'llanadigan material yaxshi. Mana Angolar 1300 so'mdan. Расцветка si bor, молочный, розовый, oq цвет i bor. Dantela 1100 so'mdan bunday oq taridan bor. Качество si so'm. Дантела бул Dantela 1100 so'mdan. Кытайбы бул дагы? Xitoy, ova. Yuvib qo'llanadigan material yaxshi. Түлөбөйт да. Evet, o. Качество si yaxshi. Мына Bular курдалчы. Люби семья lar 1000 so'mdan. Люби Люби. семья. Bunalar bor 1700 so'mdan Ango originallari. Uni fotosurati bor o'shani. Мына гурдал деген эмне? Бул дагы постельный белье наркы коробкадагы. Коробка degan постельный белье. Турциябы? Turkiya o'shalar. Канча ушулар? Al 1000 so'm. 1000 сом. Buna dantela oq расцветка si 1100 so'm. Guldori bor. Bunalar 1100 сом. 1350 so'm. Mana 1700 so'm. Mana bantikda originali 2200 so'm, подделка si 1300 so'm. Bunalar ham 1300 dan qilib beraman. Mana bunda бойка постель lar bor, семейка. Sheshapi ikkita chiqadi. Aqchasi 1200 so'm qilib beraman o'shani. Mana eng qimmat sheshablar bunalar, Etro 2,5 ming so'mdan. Кандай дедиң? Etro so'm. Eng qimmat Etro. Original sheshab Etro. Internetlarda 3000 so'm, men 2,5 ming qilib beraman. 2,5 ming дейт. Эң сапаты Bular жакшы yaxshi mana, шешеп sifati ошол экен. yaxshi. Tubanur original sheshab shular. Эмне, Турциябы? Yo'q, Pekindiki yaxshi, Turkiyadan yaxshi chiqadi. Канча дедиң ушуну? 1200 so'm. 1200 сом дейт. Буларчы мына розовый? Розовый lar bardi, shuni guldori 1200 so'm. 1200. Мыналар экен да эң. Mana dantela bor, fosfor 1200 so'mga qilib beraman. 1,5 ming, 1300 so'm sotamiz. 1200 dan qilib beraman, оптом senasi. Односпалка бы? Двухспалка, Двухспалка. Fosfor. Kechinde janat. Hem bugun tushdik, savdo yo'q. Aqcha kerak. Ошого арзан. O'shaga arzon aytyapman ekan. Арапа айтка арзандатсыңар Arapa да. Arzonlatdik. Bir juma dam oldik. Жакшы. Mana elegant 1000 200 qilib berayim elegant. Bu ham жакшы качествосы. 1200 сом дейт, качествосы аябай сонун дейт. Булар да ушундайбы? Булар кымбатыраактары да, 1500 сом. Ошолорду көрсөтсөң. 1500? 1500. Материал кандай? Материал жакшы, сатин. ХБ сатин, а? Жууп колдоносуз, оңой чыгат. Жакшы материал. Кайсылар? Резиновый. Резиновый. Төрт чекасынан кийгизадигани бар. Резиновый 1500 сом. Жанагы эмеге, матраска. Матраска кийгизип коядигани бар. Надматрасник. Надматрасник. Канча ушулар? 1500 сом. 1500 сом дейт, надматрасниктер 1500 сом экен. Качествосы аябай жакшы. Качествосы? Булар кандай? Летний бир кишилик көрпөлөр. Бойко фирманын 500 сом. 500 сом. Канча покрывал? Шу покрывалдар mana bu yerdan boshlab oxiriga cheyin 3000 so'mdan. Качествосы so'm. 3000би булар, э? Mana mundaylar bor. Турецкий 4500 so'mdan. Mana bunisi bor 6500 so'm. Mana sumkadagilar o'sha 6500, 4500dan boshlab 9000gacha. Bunalar bor 1700 so'mdan, sheshablari bilan ichiga ko'rpa solsa bo'ladi. 1700, э? 1700, ichiga ko'rpa soladigani bor. Зимний. Shular зимнийsidan 2000 so'mdan. Bunalar ham 2000. Sheshablari bor, качествоsi. Ichkarida chachiqlarim bor. Мына халаттарчы, набор? Халаттар 2800 so'mdan. Туркия же? Туркия. 2800. 2800. Эки чачыгы? Эки банный чачык, эки лицевой чачык, эки путаткыч чачык чыгат. 1800, э? 2800. А, 2800, то есть. Чачыктар кандай? Чачыктар 650 so'm pachkasi, 900 so'm. Bunalar bor 1200 so'mdan. Shu jengamnikida 1200 so'm. Bu yerda turganda rasvetkalari bor. Mana турецкий dasturxonlar bor 1000 so'mdan. Мына дасторкондорбу? Ушуларды айтыңызчы. Турецкий dasturxon 1000 so'mdan shular. 1000 сомбу? 1000 so'm. 1000 сом экен. Эмеси канча? Размер 1,60ga 2,20, 3 metr, 4 metr. Разный. Онундай коробкадагы Mana мынандай көрпөлөр. Халафай ko'rpalar bor. To'g'rida o'rnida коробочныйlar bor. Турецкий. Мына халафай BMX көрпөлөрдү айтчы. Халафай ko'rpalar bunasi eng arzoni 1200 so'm. Bunalar 1400 so'm. Kapalaklar 1600 so'm. Bunalar sheshablari bilan 2000 so'm. Эмеси барбы? 1350 so'm. Jastiqi bor. Komplekt. Mana lebitlar 2000 so'mdan shular tozalar. Mana no turadagi ko'rpalar bor. Pekindagi originallar. O'sha Мына? Bemek коробочный покрывало o'sha. Покрывалбы? Покрывало. Канча ушулар? 3300 so'm. 3300. Мына көрпөлөр канча? Ал ko'rpalar 2000 so'm. 2000 сом дейт. Ana mына divan chapqichlar 1700 so'm deganlar mынандай сумочкада mынандай bo'ladi-da. Качествосы Tamam. yaxshi shu. Hansarayni sumkasiga solib qo'yganman chiroyli. Канча дедің? 1700 so'm. 1700 сом дейт. Летний жууркандар, а ушулар? Pastellarimdan oling dag'i. Ha, bunday tuya to'shaklar, bunday idishlari shunday chiroyli bo'ladi. 1300 so'mligi bor, 1500 so'mligi bor. Мыналар да жанагы айткан ценалар. Aytgan ценаlar 1300, 1500, качествосиga qarab. Мыналар дагы. Mana Kenzo bor mana ichi. Kenzo 950 so'm. 950. 950. Mana детский to'shaklar 300 so'mdan. Mana rasvetkalari bor. Mana divan chapqichlar bor. Атласпы? Атласовый, размери 2,20ga 2,40. Cho'ng razmer. Aqchasi 2500, 3000 sotganman. 1300 so'mga beraveraman. 1300 сомго бересиз. Mana o'zimizdan chiqadigan ko'rpalar. Качествосы yaxshi. Qarasudan 500 so'm. O'shdan Оштон. chiqadi. 500. 500 so'm bir kishilik. Бир кишилик 500 сом. Rasvetkalari bor. Ne olgani mana so'm. Сонун экен, а? 500 so'mga yaxshi. 500. Мына детский көрпөлөрдүн чоңдору барбы? Детский 10 жаштан. 10 yoshga bunalar bo'laveradi. Болот, а ушулар? Shular bir kishilik bo'ladi. Bunalar. 4 yashar, 5 yashargacha bo'ladi. Мына ушул жерге келип, оомат. Оомат одеял катар 4-ряд, одеял катардын башында. Одеял катардын башында 4-ряд дейт. Номериңи? 53 контейнер. 50? 50. Ушул жерден, урматтуу катталуучулар, заказдарды алып региондорго жөнөтөм. Номерими описанияга жазып кетем. Описанияны стрелочканы бассаңар, теманын жанында описание ачылат. Номерим болот ошол жерде. Ошол телефон боюнча мага байланышсаңыздар болот. Видео жакса катталып кетиңиздер, заказ кылыңыздар, жөнөтөм.